Alaykum, sizlar bilan man Fayozov. Так, bugun boshqacha video bo'ladi. Qani unda ko'ramiz. Ketdik. Alo, Alo, jon, olishingiz qiyin. Bir marta chaqirdingiz-u. Ha, siz nima qizlar bilan hadeb videolarga tushib yotibsiz? O'rtoqlarim man ustimdan kulyapti. Man yigiting qara, man qizlar bilan o'ynayapti deyapti menga. Qani man bilan ham bir o'ynaychi. Просто video olaman ular bilan. Ha, man rashk qilyapman-da. Ha, o'yna, Asabim buzilyapti. ha, o'ynagim kelmayapti san bilan. Nimaga o'ynagingiz kelmaydi? O'sha qizlar bilan o'ynagingiz kelyaptimi? Yo'q, yo'q. Nima yo'q? Ha, bo'pti, boschi qani. Asabimni buzmang, o'sha qizlaringizga qo'shib mazangizni qo'chirib qo'yaman. Qanaqa qilib? Shuni ko'rasiz qanaqa qilibligini. Chiylamasang gapir, ilon. O'zingiz ilon. Bittalab patingizni yulaman hozir. Zaharsan-u, zahar. Zahar emasman-u. Mana Boshlanmayapti. ko'rdingiz, o'yin ham boshlanmayapti даже. Sizni kiritishmayapti shunaqa xiyonatkorligingizni. Ha. Nimaga zaryadga qo'ying? Yo'q, bitta o'ynay chiqaman. Hali ko'p o'ynang. Yo'q, Qayta. Вообще o'ynamayman siz bilan borib. Oo. Nimaga Yomon o'ynaysiz talqin bo'lyapti-yu. bilan? Oting. Ko'rmayapman-da. Ko'rmayapsizmi? Vanya. Jigarlar, like bosib qo'yinglar. Jigarlar, like, подписка bosib, Oo. поддержка qilib turinglar, jigarlar. Yomon urdingiz-u. Awesome. Чувствительность kerak bo'lsa, Telegram kanalimda Yomon bo'ladi. urdingiz-u. Telegram kanalim описание da или kommentariyada bo'ladi. O'tib obuna bo'linglar. Чувствительность tashiyman har kuni. Like bosib, поддержка qilib turinglar. Ha, uryapsiz. Ey. Mana. Jimin, jimin odam bor ey. Odam bor Ee, mana bitta. Ey. Hozir odam menga farqi yo'q. O'lamiz hozir ey. Asamizmi? O'lmaymiz. O'zim man sizni qutqaraman. Man sizni o'zim qutqaraman. O'ynashni bilmaysiz-ku. Qayerdan qutqarasiz? E? Ikki barmoq bo'lsa. Boraman hozir. Midor. Ikki barmoqsiz. O'zim ikki barmoq. Bittani zo'r o'ynayman-u. Nimani?